Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Chechalar, yaxshimisizlar? Ha, otam, bormi og'riq? Yo'q. Sovqotmayapsizmi? Yo'q, sovqotganim yo'q. Qayerdan oldingiz tonni? Enam tikib beruvdi. Qarang, anavga bugun ko'rdim Marg'ilonga. Marg'ilonmi bu yer? Yo'q, Farg'ona aka. Ha, Farg'onami? Farg'ona bo'lsa bugun ko'rdikda, anav piyoz olmaysizlarmi? Piyoz sotasizmi? Ha. Piyoz bozordan olamiz. Qanday olib ketamiz hozir sizdan? Mana shunday to'g'ri borsangiz, dehqon bozori bor, o'sha yerda sotsangiz bo'ladi. Shuni hozir sotolmoqda, bitta anav tilpon qo'ysam bo'ladimi tilponlarni? Olib ketib qo'ymaysiz? Yo'q. Ikkovsi Fatima Zuhrami? Yo'q, opa singilmiz. Ha, opa singilmisizlar. Na bir xil ko'ylak kiyib oldingizlar? Shu bugun Opa. Imijimiz shunaqa. Oypasha tasmi chicha? Pochcham apirganmi buni? Yo'q, o'zim olganman. Eh, pochcham apirgandi buni. Bu Telefon qiladigan odamingiz nomerini bilasizmi ish qilib? Bilamanda, 26 46 tersa oxiri chiqadi-da. Bu kontaktingiz, bu kontakt nima? O'zingizni telefoningizda chiqadi. O'zingizni telefoningizda bo'lsa, oxirini tersangiz. Yo'q, egam berdi degan bachcha borda, egam berdi desangiz chiqish ketdi, 26 46 egam berdi degan bachcha. Terib ko'ringchi, balkim tanishtirmas. 26 46. Osmondan tushganga o'xshaydi. Ha, iPhone'da oxirini tersa chiqmaydi-ku aytmoqchi. Yo'q, hozir shunaqa bo'lib qolgan. iOS Chiqadimi? 8.3da. Ha. U nomeri ham hozir esda yo'qda mening. Qarang, men hozir anavi ketishim kerak-da. Sirdaryoga. E, to'xtang. Sizlarni Instagramda prank qilayotgan bola emasmisiz? A? Yo'q, e. Bir yashirin kamerasi bor, aniq bu bo'laman. Siz tanidim уже. Yo'q, e. Man ko'rganman sizni qayerdadir. Ko'rganmisiz? Ha. Man sizni osmondan tushdi deb turibman. Yo'q, bu bolam qayerdadir. Mana kamera, mana. E, Prank. Ichida qo'lingiz ko'tarib qo'ysa. siz Farg'onaga. Mana telefon yuzingizdan tushiradi opa.